Endi o'sha gap, hammani o'zini tulkisi bor. Ha, bizni ham tulkilarimiz bor. Hali tulkilik qilib yurganlari ham bor. Haligi nima deydi, o'zidan man aqlliman, tulkiligim bilmaydi deganlari ham bor. Bo'rini niqobini kiyib olgan, lekin ichi tulki. Shunaqalari ham bor. Bu yerda yo'g'u o'zi borda, to'g'rimi? Dunyo Xudoni mulki, atrofim to'la tulki. O'tinaman Xudodan, qilma shulariga kulgu. Arslonman degan sirtlon, hammasi soxta yolg'on.